Bahrayn'dan kelgan jizye. A'lo ibn Hadrami Bahrayn'dan to'plangan mo'l-ko'l zakot va sadaqa molini Madinaga yubordi. Masjid oldiga uyilgan molni ko'rganlar o'sha kungacha buncha ko'p mol ko'rishmaganini e'tirof etishar edi. Namoz vaqti kirganida Rasul akram sallallohu alayhi va sallam hujralaridan chiqdilar. Namozni o'qib berdilar. So'ngra zakot molining tepasiga keldilar. Sizlarga xush xabar aytayinmi dedilar. Endi sizlarning ko'nglingizni shod etadigan darajada mol va mulkka ega bo'lishlaringizni umid qilsalaringiz bo'ladi. Qasamki, endi sizlarni faqirlik va muhtojlikda qoladi degan qo'rquv menda qolmadi. Ammo sizlardan oldingilarga boylik eshiklari ochilgani kabi sizlarga ham bu eshiklar ochiladi. Ular boylik musobaqasiga kirishganlari kabi sizlar ham kim o'zarga berilasizlar. Natijada xuddi ulardek sizlar ham nobud bo'lasizlar. Men qo'rqqan narsa mana shudir. Keyin janobimiz sallallohu alayhi vasallam bu mo'l boylikni Madina xalqiga ko'p-ko'p tarqatdilar. Yonlariga amakilari Abbos roziyallohu anhu keldi. Ey Allohning rasuli, menga ham bu moldan bering, chunki men Badrda ham o'zim uchun ham aqil uchun fidya berganman dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom unga oling dedilar. Abbos roziyallohu anhu ko'ylagini yechdi, yerga yoydi va oltin va kumushlardan hovuchlab-hovuchlab sola boshladi. Shunchalik ko'p to'ldirganidan ko'tarishga kuchi yetmay qoldi. Rasululloh janobimizga yuzlandi. Masjid yonida turganlarga ishora qilib, manavilardan bittasiga buyursangiz, ko'tarishib yuborsin dedi. Bo'lmaydi. Unda o'zingiz yordam berib yuboring. Bu ham bo'lmaydi. Chorasiz qolgan Abbos ko'ylagidagilarning bir qismini qaytarib qo'ydi. Takror ko'tarishga urinib ko'rdi, orqasiga ola olmadi. Ehtimol endi yordam bo'lib qolar, lekin na masjid yonidagilarning yordam ko'rsatishiga izin berildi va na janobimizning o'zlari ko'tarishib yubordilar. Abbos roziyallohu anhu yana bo'shatishga majbur bo'ldi. Bu karra har holda bir evini qilib orqasiga ortmoqlab oldi va uyiga yo'l oldi. Payg'ambarlar sarvari undagi molga o'chlikni alamli ko'zlar bilan kuzatib turardilar. Bu kuzatish to Abbos ko'zdan g'oyib bo'lgunicha davom etdi. 9 amakidan tirik qolgan shu bittagina sining mol dunyoga bu qadar o'ch ekani janobi payg'ambarimiz xohlamaydigan bir ish edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam endi kambag'allarga ancha-muncha yordam bo'ladigan chorasizlar dardiga chora bo'ladigan miqdorda o'lja va zakotlar kela boshlaganini ko'rdilar. O'sha yilning ilk hayit xutbasida so'zlagan muborak so'zlari orasida mana bu hadis sharif ham bor edi. Diqqat qilinglar. Men mu'minlarga o'z nafslaridan ham yaqinman. Bundan bu yog'iga kim bo'lsa ham ortida qarz qoldirsa, u qarzni o'tash mening burchimdir. Kim mol qoldirsa, u mol merosxo'rlariga tegishlidir. Bu mardona ifodalar mu'minlarning yuraklarida ta'rifi imkonsiz bo'lgan tuyg'ularni uyg'otdi. Payg'ambar mana bunday bo'ladi. O'zlariga mol qoldirish dardi aslo chulg'amagan u zotni yashash tarzlari ma'lum, o'zining rohatini o'ylab ummatini qiyinchilikka boshladi deya hech kimsa ayblay olmaydi. Uylariga kelgan sadaqalardan bir mirasini ham olmaganlar. Darhol faqirlarga bo'lishib berganlar. Sadaqa olishni o'zlariga ham yaqinlariga ham harom ekanini e'lon qilganlar. Hadiyaga kelgan oz yo ko'p qiymatdagi har narsa yoniga biron narsa qo'shib faqiru fuqaro qo'shib
faqiru fuqaroga tarqatganlar. Bir gal namozdan so'ng tez uylariga kirib ketdilar. Sal fursat o'tmay yuzlarida rohat va huzur izlari bilan qaytib chiqdilar. Qiziqish bilan qaraganlarga bu holni bunday tushuntirdilar. Uyda ozgina tillo qirindisi borligi esimda qoldi. Shuning uchun darrov tarqatishga buyurib chiqdim. Abu Hurayra roziyallohu anhu o'ziga yagona murshid va eng aziz rahbar deb bilgan janobimizning bunday deganlarini aytadi. Agar Uhud tog'icha oltinim bo'lsaydi, qarzdorga beradiganimdan tashqarisini 3 kunga qoldirmay tarqatib bitirsam, mendan xushnud odam bo'lmas. Bu so'zlar abadiy bir tuyg'uni emas, samimiyatning ifodasi edi. Bu so'zlarni aytgan va haqiqatan umr bo'yi hayotiga tatbiq etib kelgan buyuk payg'ambar molning ko'pligini ko'rganlari zamoni bu ne'matga juda nozik bir shaklda baho berdilar. Bo'ynida qarzi bilan o'lganlarning qarzini zimmalariga oldilar. Oldinroq qarzdor holida o'lib qolgan odamning janoza namozini o'qimaganlarini eslasak, bu ishlarining ahamiyati juda ko'rinadi. Mamnuniyat balqan nigohlar har holi ila buyuk, har holi ila sevikli bo'lgan payg'ambarga minnatdor va shukr tuyg'ulariga yo'g'rilib boqar edi. Mana sizga hayit, mana sizga hayit hadiyasi. Hazrati Ali uylanadimi? Hazrati Ali roziyallohu anhu Badr jangidan keyin janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'zlarining nuri Hazrati Fotimaga uylangan edi. Oradan 7 yil o'tdi. Hasan va Husayn ismlarida 2 nurli farzand ko'rdi. Bir kuni Hazrati Ali roziyallohu anhu ikkinchi bor uylangisi kelib qoldi. Badrda o'ldirilgan Abu Jahlning qizi Juvayriyani ikkinchi xotinlikka olmoqchi bo'ldi. Juvayriyani Hazrati Aliga birov taklif qildimi yoki o'zi talabgor bo'ldimi buni bilolmaymiz. Ammo Abu Jahlning musulmonlarni qon qusturganini, ayniqsa payg'ambar janobimizga qarshi oxirgi nafasigacha darajada dushmanlik siyosatini yuritganini bilmagan odam yo'q. Butun g'ayrati islom dinini o'rtadan ko'tarib tashlashga qaratilgan bu odam haqida aytilishi mumkin bo'lgan yagona ijobiy so'z uning Badrda itday o'lib ketganiyu musulmonlarning yengil nafas ola boshlaganlaridir. Ayni choqda Makka fathidan keyin Abu Jahlning o'g'li Ikrima bilan qizi Juvayriya musulmon bo'lishgan edi. Bu aka-singilning samimiyat ila iymon keltirganlarini keyingi yillar rivojida kechirgan pokiza hayotlaridan bilsa bo'ladi. Juvayriyani otasining aybi va jinoyatlariga javobgar etish, uning gunohini buning bo'yniga yuklash to'g'ri tushuncha va to'g'ri harakat bo'lmaydi. Hatto uni Abu Jahlday odamning uyida va tarbiyasida yetishib ham samimiy bir musulmon bo'lgani uchun tabriklash va taqdirlash lozim. O'likdan tirikni, tirikdan o'likni chiqaradigan Allohning qudrati Abu Jahlday mislsiz kofirdan Juvayriya va Ikrimaday musulmonlarni chiqargan edi. Hazrati Ali roziyallohu anhu bu kabi tushunchalar bilan Juvayriyani xotinlikka olishga hozirlanar ekan, boshqa tarafdan Bani Mahzun qabilasi ham Hazrati Aliday kuyovli bo'lishning g'ururini tuya boshladi. Hazrati Ali shunchaki bir kuyov emasdi. Sarvari anbiyo bo'lgan janobimiz sallallohu alayhi vasallamning qizlariga uylangan odam edi. Bu nikoh qiyilsa, Rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallam xafa bo'ladilarmi? Bu nikohni qanday qarshilaydilar? Tadbirli bo'lishning zarari yo'q deya Abu Jahlning ukasi Xoris bilan yana shu oiladan bir necha kishi Nabiy muhtaram janobimizning huzurlariga kelishdi. Ey Allohning payg'ambari, qizimiz Juvayriyani Ali ibn Abi Tolib
ya nikohlab bermoqchimiz. Shunga nima deysiz deb so'rashdi. Payg'ambar janobimiz bu savolga nima deb javob qilardilar? Juda yaxshi qilibsizlar. Alloh muborak qilsin dermidilar? Yo'q, albatta. Aksincha, eshitgan xabarlaridan xushnud bo'lmaganlarini yuzlari bildirdi. Juvayriya oilasi Ummaviy nasabidan ekani e'tibori bilan bu nikoh orqali Hazrati Ali Fatima roziyallohu anhoning yoniga bir kundosh tiqishtirishdan tashqari yana boshqa nozik hisoblar yuritishayotgan edimi yoki bu ish oddiy nikohlardan biri deb hisoblanayotgan edimi? Bu mavzuni oydinlatadigan bilgi ila ega emasmiz. Faqat ummaviylarning tarix davomida namoyish qilgan ishlari u kunlarda ham bunday ishlarga jon-jon deb qilishlari mumkinligini ko'rsatadi. Hazrati Ali roziyallohu anhu payg'ambar janobimizning fikrlarini so'rashni foydali ko'rdi. Huzurlariga keldi. Abu Jahlning qizi Juvayriya haqida fikringizni bilgani keldim, ey Allohning payg'ambari dedi. Uning nasabi bilan sharafi haqida so'rayapsanmi? Yo'q. Uni so'rayotganim yo'q. Unga uylanishimga rozi bo'lasizmi? Yo'q. Fatima mendan bir parchadir. Sen qilmoqchi bo'lgan ish esa Fatimani xafa qiladi. Fatimani xafa qiladigan ishni qilmayman. Hazrati Ali u yerdan ketdi. Hozir uning xayolida nima bo'lsa ekan, bu nikohdan voz kechishni o'ylayaptimi yoki bu nikoh Fatimani xafa qilishi ehtimoli yo'q deya uylanish fikrida qat'iy qoldimi? Bu yoqda Hazrat Fatima roziyallohu anho eshitgan xabaridan qattiq istirobda edi. Ering Abu Jahlning qiziga uylanyapti deyishgan edi. Turdi, otasining uylariga bordi. Dunyo va oxiratda yagona tayanchi bo'lgan otasiga dardini aytadi. Biron chora topishlarini so'raydi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz suyukli qizlarini o'rinlaridan turib qarshiladilar. Peshonasidan o'parkan hol ahvol so'radilar. Muborak yuzidan g'am qayg'u oqib turgan qizlari otani shunchaki ko'rgani kelmagani aniq. Hazrati Fatima ham gapni cho'zib o'tiradigan holda emasdi. Atrofda odamlar siz haqingizda qiziga qayg'urmayapti, hech kimga hech narsa demadi deyishyapti. Ana Ali Abu Jahlning qizi Juvayriyani nikohlab olyapti dedi. Payg'ambar janobimiz qizlarining so'zlarini obdon eshitib bo'lgach o'rinlaridan turdilar. Masjidga kirdilar va minbarga chiqdilar. Hishom ibn Mug'ira o'g'illari Abu Jahl Hishom ibn Mug'iraning o'g'li Amr ibn Hishomning Allohga va Rasuliga ko'rsatgan qattiq dushmanliklari evaziga orttirgan laqabidir. Tarj. Ali ibn Abu Tolibga qizlarini nikohlab bermoqchi bo'lib mendan ruxsat so'rashgan edi. Men aslida halol bo'lgan ishni harom sanash yoxud harom bo'lgan ishning hukmini halolga chevirish haqqiga ega emasman. Ammo qasam ichamanki, Allohning rasulining qizi bilan Alloh dushmanining qizi bir odamning nikohi ostida aslo turmaydi. Men bunga aslo ruxsat bermayman. Men bunga aslo ruxsat bermayman. Men bunga aslo ruxsat bermayman. Faqat Ali mening qizimni taloq qilib, keyin ularning qizlarini olmoqchi bo'lsa, bunga men bir narsa deya olmayman. Bilasizlar, Fatima mendan bir parchadir. Uni shubhaga tushirgan narsa meni ham tushiradi. Uni rohatsiz qilgan ish meni ham rohatsiz qiladi. Payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi vasallam janobimiz minbardan tushdilar. Shu bilan bu masala yopildi. Hisob. Na Ali bu mavzuni yana o'rtaga qo'ya oldi va na Juvayriyaning oila a'zolari bu ishni yangidan jonlantirishga jur'at qilishdi. Ka'b ibn Zuhayr va Qasidai Burda. Ka'b mashhur bir shoir edi. Otasi ham mashhur shoir bo'lgan butparast kishi sifatida Faxr koinot sallallohu alayhi va sallam janobimizni xafa qilib hajviyalar bitgan.
Hazreti Rasulullah aleyhisselam Makka'ni fath etib qaytgan paytlari Ka'bning ukasi yo akasi bunday deb bir maktub yozdi. Rasulullah Makka'da o'zlarini hajv qilgan, aziyat bergan Quraysh shoirlarini o'ldirdilar. Ibn Zubora, Hubayra kabi ba'zi shoirlar qochishdi. Agar sen joningni sevsang va yashashni yaxshi ko'rsang, vaqtni o'tkazmasdan Hazrati Payg'ambarning yonlariga o'ch. 3. Zero bu zot huzurlariga tavba qilib kelgan hech kimni o'ldirmaydilar. Agar bunday qilmasang, yer yuzida joningni qutqara oladigan bir joyni topaver. Kab maktubni olgan zahoti endi bundan bu yog'iga shamol o'zining orzuiga ko'ra esmayajagini angladi. Endi hazil harom edi. Haqqiga o'lim farmoni chiqarilgan bir odam sifatida qayerga borsa o'lim qo'rquvi ham soya kabi unga ergashib yurishini his eta boshladi. Qayerga bormasin, yo iymon keltirganlarga va yo Rasululloh bilan bitim tuzgan biron qabilaga duch kelib qolishi mumkin. Bu vaziyatda bitta nayza yoki bitta o'q bilan yer o'pib qolishi hech gap emas. Bu ishni bir yoqli qilish kerak dedi-yu tuyasiga mindi, Madinaga yo'l oldi. Shaharga yashirincha kirdi. Juzayma qabilasidan bir tanishining uyiga qo'noq bo'ldi. Holini tushuntirdi. Tongda birga masjidga borishdi. Kab oldinga tushdi. Odam bolalarining azizi bo'lmiş janobimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga yetib o'tirdi. Qo'llarini u zotning qo'llari ustiga qo'ydi. Ey Allohning payg'ambari, Kab ibn Zuhayr oldingi ishlaridan pushaymonlik tuyyapti. Tavba qilsa va musulmon bo'lish uchun huzuringizga kelsa kechirasizmi deb so'radi. Ha, javobini olganidan keyin so'zida davom etdi. U holda men Allohdan va boshqa bir ma'bud yo'qligiga va siz Allohning payg'ambari ekaningizga iqrorman. Men Kab ibn Zuhayrman. So'ngra Bonat Saodi deb boshlanadigan uzun qasidasini o'qiy boshladi. Habibi Akmal sallallohu alayhi va sallam qasidani zavq bilan eshitdilar. Zuhayr aniqki bu payg'ambar Allohning yaltiragan bir qilichidir. Baytini o'qiyotganida janobimiz sadobalariga diqqat bilan tinglanglar deganday bir ishora qilib qo'ydilar. Qasida o'qib bo'lingach janobimiz mamnuniyat darajalarining ifodasi o'laroq egnilaridagi xirqalarini yechib unga hadya qildilar. Bir soat avvalgacha u haqda o'lim farmoni bor edi. Hozir esa butun ummat havas etadigan hadiyani payg'ambarlarning eng so'nggisi janobimizdan olish sharafiga erishib o'tiribdi. Kab endi samimiy bir musulmon o'laroq yashayacak va o'ziga tekkan bu eshsiz sovg'ani hayoti davomida hech bir narsaga alishtirmayacak. Keyinroq uning o'g'illari bu xirqani 20 ming dirhamga Muaviyaga sotishacak va shundan so'ng oldin Umaviylar, so'ngra Abbosiylar bu xirqani qimmatbaho bir omonat o'laroq saqlayajaklar. Eng oxirgi Abbosiy xalifati solingan qilich xalifaning qoni bu muborak xirqaga sachratajak. Undan keyin Misrga keltirilgan va Fotimiylarning qo'lida qolgan xirqa-i saodatni 1517 million mil yili milodiy yil Misrni egallagan Yovuz Salimxon yana bir qancha muqaddas omonatlar bilan birga Istanbulga keltirajak. Avval xos o'laroq qurdirilgan xirqa-i saodat jamiyatida saqlanajak, keyin Tubqopi saroyiga keltirilib xirqa-i saodat bo'limida
muhofaza ostida olinajakdir. Oysha onamiz nimadan xafa? Oysha onamizning payg'ambarimiz bilan sallallohu alayhi vasallam hayoti bir maromda davom etardi. Lekin boshqa xotinlari bilan o'zaro munosabati va boshqa mayda-chuyda narsalar har zamonda onamizni asabiylashtirar. Ayni choqda bu holatni Nabiy Akramga sezdirmaslikka tirishar edi. Buni eplayibman ham deb o'ylardi. Bir kuni janobimiz sallallohu alayhi vasallam unga: "Ey Oyisha, sening mendan xursand kunlaringni ham, jinday xafa kunlaringni ham bilaman" deb qoldilar. Oyisha onamiz hayratlandi. "Qayoqdan bilasiz, ey Allohning rasuli?" deb so'radi. "Mendan xursand payting gap orasida kerak bo'lib qolganida Muhammadning Parvardigoriga qasam deysan. Mendan xafa bo'lgan payting esa Ibrohimning Parvardigoriga qasam deysan." Bu isbotda zarracha xato yo'q edi. Oyisha boshini egdi. "Unday desam ham, ey Allohning payg'ambari, men faqat ismingizni aytmagan bo'laman, xolos." Oyisha o'shanday paytlarda ham janobimiz sallallohu alayhi vasallamning katta bobolari payg'ambar Ibrohim alayhissalom ismlarini tanlash bilan nozik tushunchali farosatli ayol ekanini ko'rsatar edi. Axir Qur'oni Karimda bekordan bekor odamlarning Ibrohimga yaqinrog'i, unga uning yo'liga ergashganlar mana bu payg'ambar Muhammad va iymon keltirgan kishilardir. Alloh mu'minlarning do'stidir deyilgan. Oli Imron surasi 68-oyatda. Abu Isroil. Bir kuni Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam suhbat berib o'tirar edilar. Sal naridagi bir odam e'tiborlarini tortdi. So'zni yarmidan kesib, "Bu odam kim? Nima qilyapti u?" deb so'radilar. "Ey Allohning payg'ambari, u odam Abu Isroildir. Oyoqda turishga, o'tirmaslikka, quyoshda turishga, soyaga o'tmaslikka, so'z so'zlamaslikka va doim roza tutishga nazr qilgan" deb javob qilishdi. Abu Isroil balki Alloh roziligiga erishish umidida shunday yo'l tutgandir, ammo quyoshda tik turishdan insonga nima foyda? Niyati Allohning roziligini qozonish bo'lsa, bunday rozilik qanday qozonilishini eng yaxshi bilguvchi buyuk hidoyat yo'lbochisi janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunaqa ishlarni qilmaydilar. Nimaga kelib so'ramaydi-da, bunaqa g'alati yo'llarni tutib oladi. Holbuki janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har doim Mavlo rozi bo'ladigan yo'l va amallarni tushuntirib keladilar. Do'stlarining javobini eshitgach, payg'ambar alayhissalom unga: "Aytinglar, gaplashsin, soyaga o'tsin, o'tirsin va boshlagan ro'zasini tamomlasin" deb amr qildilar. Abu Isroil o'ziga yetgan bu amrni o'rniga qo'ydi. Shaxsiga aziyat yetishdan boshqa hech bir ma'nosi va foydasi bo'lmagan nazr shu tariqa to'xtatib qolindi. Dasturxonga tashlangan badaviy. Rasul akram janobimiz bir guruh sahobalari bilan birga mehmondorchilikka taklif etilgan edilar. Kelishdi. Dasturxon yoyiqlik ekan, o'tirishdi. Lekin hali bir luqma olinmagan edi. Ashobi kirom qachon birga ovqatlanishsa, payg'ambarimizdan oldin dasturxonga qo'l uzatishmasdi. Shu payt bir badaviy shosha-pisha kelib qoldi. Xuddi orqasidan birov itargandek kela solib ovqatga tashlandi. Janobimiz darrov uning qo'liga cho'zildilar va bilagidan ushlab to'xtatdilar. Ketidan hovliqib kelgan bir cho'ri ham darrov ovqatga qo'l uzatgan edi, uni ham to'xtatib qoldilar. So'ngra ashobga o'girildilar. "Allohning ismi bilan boshlanmagan ovqatga shayton sherik bo'ladi. Hech shubha qilmanglar, shayton bu badaviy bilan keldi. Bu ovqatdan yeyishni o'ziga halol hisobladi. Badaviyning qo'lidan tutdim, keyin bu cho'ri keldi. Yana o'ziga halol qilmoqchi bo'ldi.
Endi chorining ham qo'lidan tutdim. Jonimning egasi Allohga qasam, shaytonning qo'li ham bularning qo'llari bilan birga mening qo'limga tushdi. So'ngra Rasululloh alayhissalom bismilloh deya ovqatni boshladilar. Ko'ngillarni g'arib tuyg'ular cho'lg'adi. Shu badaviy bilan chorining quvalashganga o'xshab otilib kelishlari aqlga sig'adigan ish emasdi. Buyuk payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'tirgan dasturxonga shaytonning burun suqishi ham bekorga bo'lmadi yo'q. Uning qo'lini sahobalar ko'rishmadi, lekin ko'rib turgandek ishonishar edi. Mehmondorchilikda hozir bo'lganlar janobi Rasulullohning ilgariroq har kim ovqat yeyishda Allohning ismini zikr etsin. Agar boshlashda Bismillohir Rahmonir Rahim deyishni unutsa, esiga tushgan zahoti Bismillahi avvaluhu va axiruhu desin degan o'gitlarini eslashdi. Ulug' Mavlo Qur'oni Karimda kofirlarni ta'riflar ekan, ular chorva hayvonlari yeganidek yeb ichurlar degan. Bunday yemaslikni ilk sharti bu ne'matni berganini eslash emasmi? Bu voqeadan necha zaman o'tsa o'tsin, keyin kelganlar ham bu dasturxon xotirasini ko'ngillarida yod etishi mumkin. Basmala, siz uzangan qo'li shaytonning qo'li bilan birga bo'lishini o'ylar. Ammo qaniydi, mening dasturxonimda Allohning habibi sallallohu alayhi va sallam janobimiz bugun mehmon bo'lsalar degan tilak bilan dasturxonga o'tirgan va kamoli odob ila u hayotni yashash orzuini ruhlariga joylaganlar uchun yo'l doimo ochiq. Kun keladi, ulug' Mavlo bunday qulini habibi adibining oliy jannatlardagi dasturxonlariga qo'noq qildirsa, hech ajablanmaslik kerak. Alloh har narsaga qodirdir. Allohga qovushishni orzu etish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimiz xotinlari bilan suhbatlashib o'tirar ekanlar, gap orasida kim Allohga qovushishni orzu qilsa, Alloh ham unga qovushishni orzu qiladi. Kim Allohga qovushishdan xushlanmasa, Alloh unga qovushishdan xushlanmaydi deb marhamat qildilar. Bu muborak so'z inson ruhini titratadigan bir o'lchovni keltirgan edi. Allohga oxirat olamida qovushiladi, demak, oldin o'limni orzu qilish lozim bo'ladi. Holbuki o'limning yuzi sovuq, o'lim haqidagi o'y odamning etini junjiktiradi. Bu mavzuda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldin ham bir ikki ibratli voqea so'zlab bergan edilar. Shulardan biri Hazrati Musa alayhissalomga oid bir xotira. O'lim farishtasi Musa alayhissalomga kelib, "Qani Parvardigoringizning da'vatiga ijobat qiling," dedi. Hazrati Musa birdan jahllari chiqib, qattiq bir musht tushirib, uning ko'zini chiqardi. O'lim farishtasi osilib qolgan ko'zi bilan janobi Mavloga bordi. "Allohim, meni o'limni orzu qilmaydigan bir kishiga yuboribsan. Ko'zimni bu holga tushirdi," dedi. Ulug' Mavlo uning ko'zini joyiga o'rnashtirdi va yana u qulimning oldiga bordi. "So'ng sen hayotni yaxshi ko'rasanmi? Agar haqiqatan hayotni orzu qilsang, qo'lingni bir sigirning tanasiga qo'y. Qo'ling necha dona jun yopsa, ularning sonicha yil yashash haqqing bor," deb aytdi, buyurdi. O'lim farishtasi kelib Hazrati Musoni topdi. Janobi Mavloning farvonini yetkazdi. Hazrati Muso "Keyin nima bo'ladi?" deb so'radi. "Keyin yana o'lim. O holda ey Parvardigorim, hoziroq o'lishni xohlayman. Ey Parvardigorim, mening jonimni iloji boricha tezroq ol," deb duo qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimiz bularni aytgach, "Qaniydi o'sha yerda bo'lsam, sizlarga qirmizi bir tepa yonidagi
qabrini ko'rsatar edim degan edilar. Turli tuman mo'jizalar berilgan. İsmi Qur'onda eng ko'p zikr etilgan va 5 buyuk payg'ambardan biri bo'lgan Hazrati Musa alayhissalom ham o'limdan jirkangan bo'lsalar, Hazrati Muhammad alayhissalom ummatlaridan birovining xushlanmasligi ham juda unaqa ajablanadigan ish emas. Yana bir gal janobimiz sallallohu alayhi vasallam hech kim boshiga tushgan musibatlar tufayli o'ziga o'lim tilamasin. Agar juda majbur bo'lib qolsa, Allohim, yashashim xayrli bo'lgan muddatcha meni yashat, o'lim xayrli bo'lgan payt meni o'ldir deb duo qilsin deb marhamat qilganlar. Bu mavzuda payg'ambarimizdan eshitilgan yana boshqa xotiralar ham bor edi. Oysha onamiz roziyallohu anhu butun bu xotiralarni xayolidan kechirdi va janobimizdan: "Ey Allohning payg'ambari, biz o'limni yoqtirmaymiz. Ichimizda o'limni yoqtiradigan kimsa yo'q. U holda holimiz nima bo'ladi?" deb so'rab qoldi. Janobi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deb tushuntirdilar: "Allohga qovushishni orzu qilish sizlar tushunayotganday emas. Mu'min odamga o'lim kelganida Allohning undan roziligi xabari mujdalanadi. Unga ikromlar hozirlangani bildiriladi. O'sha payt unga qarshisidagi oxirat hayotidan ham sevimli narsa bo'lmaydi. Ana o'sha paytda u mu'min Allohga qovushishni orzu etadi. Alloh ham unga qovushishni orzu qiladi. Kofir esa o'lim oni kelganida Allohning azobi va jazosidan xabardor etiladi. U kimsaga qarshisidagi hayotdan ham sevimsiz narsa bo'lmaydi. Mana shu kishi Allohga qovushishni orzu etmaydi. Alloh ham unga qovushishni orzu qilmaydi." Habash sultoni Najashiy. Hijratning 9-yili Rajab oyi edi. Bir kuni janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalariga: "Bugun Allohning solih qullaridan biri o'ldi. O'lgan birodarlaringiz uchun mag'firat tilanglar" dedilar. So'ngra ashobi ikrom u solih qulning kimligini aniqlashdi. U Habash Najoshiyi podshohi Ashama edi. Janobimiz bu xabarni ulug' mavlodan kelgan vahiyga tayanib berdilar. Keyin hammalari birgalikda Baqi qabristoniga borishdi. Janoza namozi uchun saf olishlarini buyurdilar. O'zlari oldinga turib 4 takbir ila Najoshiy Ashamaning janozasi namozini o'qidilar. Shu kungacha payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi vasallam ashoblaridan boshqa hech kimga bunaqa ish qilmagan edilar. Undan keyin ham qilmayajaklar. Allohim, Najoshiyning gunohlarini kechir. Allohim, Najoshiyga rahmating ila mag'firat ila muomala qil kabi duolar birla orqaga qaytishdi. Najoshiy Ashama Rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallamni ko'rmasdan vafot etgan qadrli bir odam edi. Yillarcha avval hali o'zi iymon keltirmagan zamonda yurtiga qochib kelgan musulmonlarga yaxshi mezbonlik qilgan, mamlakatida tinch va rohatda yashashlariga sharoit yaratib bergan edi. Islomga da'vat maktubi yozilgan podshohlar ichida hech taraddudlanmay iymonga kirish sharafi unga nasib etdi. Ummu Habibani roziyallohu anhoni oyibona janobi Rasululloh alayhissalomga nikohlab qo'ygan va bu nikohda payg'ambarimizning vakillari bo'lgan ham udir. Janobimiz nomlarida nikoh mahrini ham u o'tagan, nikoh ziyofatini ham u qilib bergan. Nabiy muhtaram janobimizga yozgan xatida: "Ey Allohning payg'ambari, agar yonimga kel desangiz boraman" degan tojini, taxtini osongina tark eta olishini, sahobai ikrom orasida sharafli o'rinni ola bilish uchun har
fidokorlikka tayyor ekanini u xati bilan isbotlagan edi. Najoshiy top-toza niyati evaziga janobimizning ko'ngil birodarliklarini qozondi. Ma'no olamida u zotning ashoblaridan bo'lish sharafi va baxtiga erishdi. Yuragida payg'ambar afandimizga g'uborsiz top-toza sevgi va muhabbat, hurmat borligi, haqiqiy do'st, haqiqiy birodar bo'lgani vafoti munosabati bilan juda go'zal namoyon bo'ldi. O'zi Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallamning ovozlarini eshitmagan, yuraklarga huzur beradigan suhbatlarida bo'lmagan, hech bir mo'jizalarini ko'rmagan, ammo u zotning barmoqlaridan suv buloqday otilib chiqqanini, dasturxonlarida yemak ichmaklariga baraka kirganini, yurolmaydigan tuyalarni dirkillatib yurib ketganini ko'rib guvoh bo'lganlarchalik kuchli iymoni bor edi. Najoshiy islomni qo'lga mol-mulk kiritish uchun tanlamadi. Hatto janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonimga kel deganlarida bor mol-mulki ham qo'ldan ketar, saltanatidan ham judo bo'lar edi. Rasulullohning yonlarida yurib tushayotgan vahiylarga guvoh bo'lish mo'jizalarini ko'zlari bilan ko'rib ham fitna va fasod chiqarib yuruvchi bir guruh badbaxt munofiqlar saflariga faqat qo'lga o'lja kiritish, hatto fitna chiqarish uchungina qo'shilayotgan bir paytda Najoshiyning bu yo'ldagi fidokorligini faqat taqdirlash va tabriklash lozimdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning yurtini tashlab kelishini to'g'ri topmadilar. Chunki Habash mulkining boshida mushrik amir o'rnida bir mu'min amir tursa foydaliroq bo'lardi. Ha, Najoshiy yurtida sulton o'laroq qolsa payg'ambarlar sultonini ko'rmaydi. Qattiq sevgan janobining gul jamolini ko'rmasdan ketadi. Lekin bu dard emasdi. Har narsaga qodir ulug' Mavlo buning ajrini, mukofotini beradi. Sevikli payg'ambarini Najoshiy qanday rozi qilgan bo'lsa, o'zi ham uni rozi qilajak. Havasga arzigulik holatlarga huzuriga olajak. Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallam Jabroil amin alayhissalomdan Najoshiyning vafoti xabarini olganlari zahoti unga dunyoda qo'llaridan kelgan ikromni ko'rsatish uchun g'aroyib namoz o'qidilar. Mag'firat tilab duo qildilar. Unga oxiratda ko'rsatiladigan ikromlarning ilki hech bir kimsaga nasib bo'lmagan bu g'ayb namozi bilan boshlandi. Oxirat olamida bu ikromlar albatta katta o'lchovlarda davom etajak. Undan Alloh rozi edi. Allohning rasuli rozi edi. Bir solih qul uchun bundan ortiq yana nima kerak? Yana qanaqa tashvishi bo'lishi mumkin? U dunyoda olishi mumkin bo'lgan har narsani olib, abadiy saodat yurtiga ko'chgan, dunyodagi saltanatini soyada qoldirib ketadigan buyuk bir baxtga erishgan edi. Baxtiyor xotiraga diqqat qiling. Allohning shunday do'stlari bor, ularga hech bir qo'rquv yo'q, ular mahzun ham bo'lmaslar. Oyati karimasi keladi.